Assalomu alaykum. Hamma virtual dom deydi. O'zi nima u? O'zi nima ish qiladi? Shuni hozir anaqa kodini yozib anaqa qilishga vaqtim bo'lmadi. No, lekin tushuntirishga qanaqa steplar bo'lishini bir gaplashib o'tsak bo'ladi. Xo'p, bu yerda xo'p Figmada tushuntirib qilaman. Xo'p, demak bizda nodlar bor. Bu JavaScript nodlar. Bu JavaScript nodlar, lekin bu haqiqiy HTML elementi emas. HTML elementi mana bu yerda ko'k qilib ajratilgan. Xo'p, bu nodlar, aytaylik bu qanaqadir komponentlar, batterlar, linklar bo'lishi mumkin. Shunaqalar. Endi bular shundoq turibdi-yu, faqatgina bular hali bu yoqqa o'tmagan va shu o'tmagan holatda turganlari bu nodlar, elementlar create bo'ldi. Lekin bular haqiqiy dokka o'tmadi. Xo'p, dokka o'tish uchun nima kerak? Bularni birinchi step element creation bizda bo'ldi. Ikkinchi stepga rendering kerak bo'ladi. Ya'ni nima qiladi? Shu butun bir umumiy hamma nodlaringizni hammasini dokumentga render qilib beradi. Bu e, ya'ni nechta tak 4ta 16ta bo'lsa 16 marta 16ta elementni render qilib bitta qobiqqa joylab bu yerga patch qilib beradi. Ya'ni ekranga dokumentga patch qilib beradi. Xo'p, bu boshidagi ikkita step. Bu oddiy JavaScript ham shu ish qiladi. Ya'ni oddiy JavaScript ham backenddan getni olib, create element div, create element image, append div, image src manba, title den manba turib yangidan qo'yadi. Lekin bu zo'r. Lekin faqat bizda dinamiklar bilan ishlashimiz uchun muammo bo'ldi. Ya'ni nima qilamiz? Yana bitta element qo'shdik bu yog'iga. Yana bitta element qo'shsak, endi bular 17 ta bo'ldi-ku. JavaScript yana 17 ta elementni shundoq create qiladida, mana bu konteynerni ichiga inner htmlni shunga tenglab qo'yardi. Keyin bu ham 17 ta voy 17 ta bo'lib qoladi. Mana bular. Lekin buni minusi yana 17 ta element create bo'ladi, DOM-ga qo'shiladi, ularga yana oshiqcha calculation, boshqa narsalar ketardi. Shuning uchun bizda virtual DOM keldi. Virtual DOM nima qiladi? Virtual DOM xuddi shuni oladi. Ctrl D. Shuni olib bu yoqqa olib qo'yadi va mana bunga yangisiga bitta qo'shildi. Endi bizda 17 ta. Endi virtual DOM mana bu bilan solishtiradi. Mana bu yerda yozib qo'ydi. Virtual DOM. Endi bu как bitta xizmatchi deb tasavvur qilsak bo'ladi funksiya. Bu eskisini saqlab qo'ygan bo'ladi. Eskisi bilan solishtiradi. Shundoq solishtirib turib, shundoq tushsa birga bir tushdi-yu, lekin mana bu yerda mana bu joyda oshiqchasi bor. Shu oshiqchasini topdi. Endi buni oldi. Именно shu narsani differentini topdi. Uchinchi bosqich difference topish edi. Differentini topdi va именно shuni oldida bu yoqqa mana bunga olib buni render qildi. Именно shu element qo'shilgani uchun render funksiyasi faqat bir marta ishlaydi. Bu yoqqa oldi. To'rtinchi bosqich patch, ya'ni ekranga patch qilib qo'yadi. Misol uchun mana bu elementni butun konteynerda qaytadan yozib chiqmaydi, faqatgina append child qilib qo'yadi. Shu yerga shunday qo'shilib qoladi. Bo'ldi. Endi nimadir element bo'lsa, shunda olib qo'yadi. Anavi butun elementni mana bunaqa qilib tars olib, olib o'chirib, qaytadan yozib, bunaqa qilmaydi. Faqatgina shundoq qiladi. Endi bizda yana bitta zo'r tomoni, agar bizda mana bu element yo'qoldi, mana buni o'chirib yubordik, bu yoqdan ham mana buni shundoqqina o'chirib yubora qoladi. Mana bu yerdagi haqiqiy DOM. Chunki DOMni manipulate qilish qimmatroq edi. Ko'pga bo'yicha. Endi bundan oldingisi turibdi. Endi bizda yangi virtual DOM, endi buni bizda mana bunaqa joyi bor. Necha bo'ldi? Xo'p, buni 100 qilaylik. Mana border radiusi o'zgardi. Faqat endi bu nima qiladi? Oldingisini yana olib keladi, shuni solishtiradi. Nechta o'zgarish bor? Bitta o'zgarish bor. Shumidi? Davay, shuni chiqaramiz. Shunda oladi. Endi imенно bu elementni mana bu joyning ichidan topadi. Mana bu ekan. Buni border radiusi nechi? 100 midi? Shunda oladi. Imенно shunga kiritib, bunga shunda fesib qo'yadi. Bo'ldi. Faqatgina shu element DOMda o'zgaradi. Qolgan narsalar qaytadan chizilib, qaytadan nima desa bo'ladi? Shundoq delete bo'lib, yana shundoq bo'lib qaytmaydi-da. Просто shuni o'zini o'zgartiradi. Shu narsa virtual DOM. Endi shu yerda ko'p bo'lishi mumkin mana bu narsalar. Mana bu narsalar ikkita bo'lishi mumkin. Shunda ikkitasini o'zgartiradi. Ya'ni patchda ko'pgina o'zgarishlar bo'ladi. Endi bu yana bitta savol bo'ladi. Qanaqa qilib buni o'zgarishini har daqiqada solishtirib turish kerak? Misol uchun men indamasdan qanaqadir set timeout ishga tushdi-da, mana buni yana to'g'rilab qo'ydi. Endi to'g'rilaganini qayerdan bilamiz degan bo'lsak, o'shaning uchun tutib olib, shu alohida funksiya yozamiz. Ya'ni global kontekstga bu nima uchun use state ishlatamiz degan savolga javob. Nima uchun Reactda use state ishlatiladi? Chunki use state
mana bu virtual domga xabar beradi. 100 state setini ishlatsangiz, mana bunga xabar beradi. Narsa o'zgarildi degan. Mana shu virtual dom yana solishtirib ko'rishga undaydi. Agar virtual dom bo'lmasa, mana bu detekt qiladigan 100 state bo'lmasa, nima qilish kerak? Doim set timeout qo'yib qo'yish kerak edi. Har 15 millisoniyada yo 8 millisoniyada doim bir-birini solishtirib turish kerak bo'ladi. Bu umuman hech narsa qilinmasa ham, ekranda qotib tursa ham, veb-sayt overload bo'lib ketib qoladi. Shuning uchun use state ishlatiladi. Use state imенно o'zgardim deb turib bildirib qo'yadi shefiga. Shef keyin yana qaytadan tekshirib, bu yoqqa yana joylashtirib boshlaydi. Xuddi shu virtual dom. Class name bo'lsa class name, boshqa bo'lsa boshqasini, shuni hammasini o'zgartirib qo'yadi. Agar savollar bo'lsa, bemalol Telegramda yozishingiz mumkin. Telegramda tim более bu haqida blog yozgan edim. Detalniy shu aytganlarimni qanaqa step ketishi bo'yicha. Agar yoqqan bo'lsa, like, podpiska tashlab qo'ysangiz, yana ham nur ustiga nur bo'lardi. Rahmat, salomat bo'linglar.